Magazinimiz yonib ketishiga sal qoldi. Nima bo'lgan tushuntirib o'taman batafsil. Zaryadga qo'yish uchun mana buni tiqqanlar. Keyin mana bu simini ulab turib 220 ga ulab qo'yganlar. Bu aslida bunaqa qilib zaryadga qo'yilmaydi. 8.4 da zaryadga olar ekan. Bizning akamiz 220 ga to'g'ridan to'g'ri ulab qo'yganlar. Olinadi. Zaryadga qo'yadigan o'zining apparati bor. Tiqib qo'yiladi. Keyin 220 ga ulanadi. Ular to'g'ridan to'g'ri 220 ga ulab 24 soat yonib qoldirganlar. Mana ahvolni o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bunga qo'yiladi. 220 ya svet yo'q joylarda ishlatish uchun yondi, har xil rangda yonadi. Xohlasanglar mana bunisini olib tashlab turib, ruchnoy qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Mana buni zaryadkasi 224 ga ulamasdan shunday ishlatib yursanglar ham bo'ladi. Komplektida ikkita batareyasi chiqadi, so'mkasi chiqadi. Hozir har xil shunga o'xshagan RGB lampalar chiqib ketgan. Endigina RGB lampa olgan tanishlarga yorib qo'yinglar. Shunaqa lampalar kerak bo'lsa, telefon uzubiga obuna bo'lib, raqamlar qoldiramiz. Telefon qilsanglar har xildan tashib berishadi bolalar. Ogohlik davr talabi, hushyor bo'lamiz. Telefon uzubi entortalloh.